Qashqadaryoda oyiga 2,5 milliondan to'lab inomarka haydashni xohlaysizmi? Bunaqasi bo'lishi mumkin emas deb o'ylaysizmi? Man shunaqasini topdim. Tanishing, Haval Jolion. Aynan shu Jolion avtomobilini рассрочка ga foizlarsiz oyiga 2,5 milliondan to'lab 36 oyga xarid qilishingiz mumkin. Hozir man sizlarga Haval Jolionning qulayliklarini sanab beraman. Avtomobilda panorama tom, kattagina monitor, telefoningizni zaryadlash uchun simsiz quvvatlagich, barcha o'rindiqlarda isitish funksiyasi bor. Ichki va tashqi dizayni juda ham chiroyli. Niyat qilganlar bo'lsa, bitta layk bosib qo'yishingiz mumkin. Ko'pchilikni qiziqtirgan ma'lumot: bu mashinada 1.5 turbo dvigatel o'rnatilgan, yoqilg'i sarfi esa 7 litr. Avtomobil to'rt xil rejimda harakatlanadi, ya'ni eko, standart, sport va qishki rejim. Haval Shahrisabz avtosalonidan ushbu avtomobilni xarid qilsangiz, 6 ta sovg'a bonusga beriladi. Haval Shahrisabz avtosalonining manzili: Shahrisabz shahar, Shohsaroy to'yxonasini ro'parasida joylashgan.